Xo'y, mana sizlarga Captiv va Malibu bilan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 7 iyul 2024 yil. Kraskasi qana endi buni aka? Polnoradnoy, yili 2012. 12, yurgani 191 ming. Narxi nech bildiyapsiz? 1400 deymiz, kelishamiz. 1400 dan tushirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz. Aka, Tracker 2 avtomashinamiz. Yurgani 20 ming ta, yili 2023. Kraskasi toza. Polnoradnoy. Bitta ko'chipchasi yo'q. O'sh, pulini nech bildiyapsiz? 16 yarim deyapma, kelishtirib beraman. 16 yarim ming dollar aytilish narxingiz bo'lgan ishlar. Tracker 2 avtomashinamizning. O'z tunnelchi ham qilinib tikib beraman. Zo'r. Polnoradnoy. Har zamon na ochib buni metan balondan xabardor bo'lib turamiz-da. Shuni. Olasa, olaykum bo'lsa kelishtiraman. 9 yarim dan realni oladigan odamga kelishtirib arzon qilib beriladi. Captiva avtomashinamiz. Metanlari bor, 2.65 talik. Mana aziz obunachilar, sizlarga Malibu'ni, Malibu 1ni avtomat, to'g'rimi aka? Avtomat, stalnoy svetdagi 4-inchi pokoleniya metan. Kraska radnoy, yili 2013, yurgani 190 mingta. Ha, 160 mingta. Narxi nech bildiyapsizlar? 13.5. Xo'p, narxi 13.5 ming dollar aytilishi. Yana kelishtirib beramiz. Xo'p, barchangizga yana assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men o'tkirdik. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Captiva va Malibu narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 7 iyul 2024 yil. Xo'p, bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zalasini qolamiz. Xo'p, bozordan eng saralangan arzon mashinalarni Bek Buxoro Instagram kanaliga chiqarib boramiz. Ko'rsangizlar, xudo xolasa bemalol telefon nomerlarini olib qo'yamiz. Xarid qilishlaringiz mumkin. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas siz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni 1 soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doimgidek promokod Bek Buxoro, qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalini Moskva va Moskva oblasti yashovchi obunachilari diqqatiga sizlarga o'z xizmatimiz taklif qilib qolamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz immigratsion kartangiz to'lgan bo'lsa, chegaraga kirib-chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsangiz, bemalol taklif qilib qolamiz. Ikrom akamizning xizmatlaridan foydalanishlaringiz mumkin. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz komfort holatda chegaraga borib kelishingiz mumkin. Yozda konditsioner, qishda esa pechkada. Pasajirlarimiz uchun zaryadchiklar ham tayyorlab qo'yilgan. Xullas, Bek Buxoro kanali tavsiya qiladi. Ikrom akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Bemalol taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Barchalaringizning yo'llaringiz oq, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Xo'y, mana sizlarga Captiva Malibu bilan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 7 iyul 2024 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan Malibu. 4-inchi pokoleniya metan. Mana ko'rib turibsizlar, ABS-lari bor. 2.4 abyom konditsionerlari bor avtomashinamizda. Diska, saka diska, 4 balon yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chihol kiydirilgan. Korobka mexanik, audio sistemalar bor. Xo'sh, 191 ming yurgan. Malibu. Metan zapaskalari. Kraskasi qana endi buni aka? Polnoradnoy, yili 2012. 12, yurgani 191 ming. Narxi nech bildiyapsiz? 1400 deymiz, kelishamiz. 1400 dan tushirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz? 91lik. 404. 404. 22. 33. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga aziz obunachilar, Hyundai Tucson'dan so'raganlar diqqatiga, mana marhamat, Hyundai Tucson avtomashinamiz. Aka, motor xonasini oching. Xo'p, sami fullidan bu aka? 2.5lik sami full pozitsiyasi. Xo'p, benzin tanlamaydi, atmosferni motor Hyundai'ni o'sha Koreyadan kelgani. Germetikalar quyilgani e'tibor beramiz mana. Qanaqangi quyilgan germetikalar. Xullas, baribir brend, baribir brendda. Aka, metan proban 100% tushadi bunga, to'g'rimi? Mashina yangi aka. Yangi. Hali nomer ham olgan yo'q. Aha. Gazda yo'q, bizda bo'ladi. Koreyadan Peregon bo'lib kelganda bu? Peregon emas. Trailerdan keladi. Trailer bilan keladi, ha? Yoqilg'isi hozirda, benzinda. Xo'p,
diskala o'zining radnoy saka diskasida balonlar yangi formula. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Qo'yish salon qismlari mana. Saloni o'rindiqlari kojeni avtomat ko'rib turibsizlar. Monitorlari 10,000 km yurgan, bor yo'g'i. 10,000 km yurgan. Tom panorama. O'rindiqlar elektroni mana. Hammasi denalari bor, yangi mashina. Chist koreyskisi bor bu. Mana bu hujjati. Birkaga 20 uchirilganda, kuzov 23. Ha, birkasiga 20 uchirilgan. Xullas tom panorama. To'g'rimi aka? Eng qo'rqinchisi hammasi bor. Qorasidan so'raganlar diqqatiga. Katta bola bilaman deydi, ko'rlar bo'lsa marhamat. Hozir avtomashinani ma'lumotlarini olamiz. Qo'yib, aka yili 2022-23. Qanaqangi funksiyalari bor? Bunda 92 yarimligining eng ko'p pozitsiyasi 5-chi pozitsiya hisoblanadi. Aha. Adaptivni plus kontrol, panorama, bezprovodniy zaryadka, Abduf abagrev. 360 kamera, 360 kamera. Hammasi bor. Panorama tom. Hammasi bor. Nima, tunnel datchiki hamma narsasi bor. Hammasi bor. Xullas, dazlanadigan yomg'irlarda o'zi ishlaydigan funksiyalari bor. Tex pasport necha? Tex pasport 22 ning oxiri. Aha, kuzov 23. Kuzov 23. Yurgan 10,000 ta. 10,000 ta yurgan. Narxi necha pul? 36 deb turamiz. Xudo xolasa, naqd bo'lsa agar ustiga yana gaplashamiz, yana o'tib beradigan joy bor. Nasib. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 084. 084. 2108. 2108. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Hyundai Tucson. Bu mana sizlarga Orlando so'raganlar diqqatiga Orlando avtomashinamiz. Buxoro avtomobil bozoridan ko'rib turibsizlar. Idealni holatda. Hozir sizlarga bir motor holati xonasini ko'rsatib o'taman. Motor holatlari mana. 2 aka. 2 lik motor, 2-4 lik. 1.8 lik o'lta shallami? Ha. Abenslari bor. Koreyan mashina. Siznash 2-4 lik bo'lgandan keyin anchagina kuch beradi mashina. Sakasi, tablosi, hammasi birdaniga Koreyadan olib kelib bosilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. Salon kojeni. Yurgan yo'li 370 ming korobka avtomat. Mana. Xullas, avtomashina zo'r holatda. Kamchiligi yo'q. Olinadi, miniladi, apa? Ha. Orqa 2 ta 7 kishilik. Aha, 7 o'rindiqlik. Barcha o'rindiqlari bor. Xo'p, ishlab chiqarilgan yili 2014 mi? 230 ming yurgan. Narxi 12 ming dollar, ha? Yana kami bormi? Kelishtirib beriladi. Bek Buxoro YouTube kanalidan ko'rdik, olmoqchimiz deganlarga apa chiroyli qilib bir arzonroq qilib bering. Telefon nomeringizni ayting. 93. 93lik. 888. 888. 87-27. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Orlando avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga Malibu'ni, Malibu 1 ni avtomat, to'g'rimi aka? Avtomat, stalnoy svetdagi 4-chi pokoleniya metan, ABS bor, konditsionerlari bor, 2.4 obyomdagi motor. Xo'p, diskalar, saka diska, balonlarimiz holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Tonirovkaga ruxsati bormi aka? Ruxsati bor. Luklarigacha bor, oynalar knopkada. Salon kojeni, korobka avtomat, monitor. Yurgani 160 ming km. Yurgani 160 ming km. Aka kraskasi qarang buni. Kraska radnoy. Yili 2000? 13. Yurgani 190 ming ta. Ha, 160 ming ta. Narxi necha pul deyapsizlar? 13,5. Xo'p, narxi 13,5 ming dollar aytilishi. Yana kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 124. 23-21. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Tracker 2 dan ko'rsatib o'tamiz. Tracker 2 avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, konditsionerlari bor, ABS-lari bor, yoqilg'isi benzinda, propan o'rnatilmagan. Diska, saka diska, balonlarimiz yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chixol kiydirilmagan, korobka avtomat, audio sistemalari bor, monitor. Yurgani 20 ming km.
yurgani 20 ming kilometr. Mana. Aka keling qani. Xo'p. Kapot tushiring. Kapotni tushiring. Xo'p. Aka, Tracker 2 avtomashinamiz. Yurgani 20 mingta, yili 2000 23, 23. Kraskasi toza. Qo'ndiradi. Qo'ndiradi. Bitta g'uchipchasi yo'q. O'sh, puli nech bildiyomiz? 16 yarim deyapma, kelishtirib beraman. 16 yarim ming dollar aytilish narxi aziz obunachilar, Tracker 2 avtomashinamizning. Qo'y, Premier LTZ. Bu LTZ. LTZ ikkinchi pozitsiyasi. Ikkinchi pozitsiya. 16 yarim avtokreditamiz. Aha, avtokreditga ham bo'ladi. 16 yarim ming dollar aziz obunachilar, e'tibor beringlar. Tracker 2 avtomashinamiz. Xullas ish qilingan. Olinadi, miniladi. Telefon nomeringiz ayting. 91. 91lik 446 422 422. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Tracker 2 avtomashinamiz 16 yarim ming dollar aytilish narxi, ustiga savdosi bor, yana kelishlar. Xullas, avtokreditga olaman deganlar ham marhamat. Qo'y, mana sizlarga Malibu'dan ko'rsatamiz. Malibu avtomashinamiz. Xoro avtomobil bozorida. 2.4 motor, 4-inch paketli metan, ABS-lari bor, konditsionerlari bor. Diska, saka, diska, balonlari holati ajoyib. Shunga bo'lmagan. Tanirovka ruxsat bormi aka? Ha? Tanirovkami deyman? Yo'q, tanirovka emas aka, o'ynalar kinopkada. O'zini radlay salonli korobka mexanika. Yurgani 122 mingta. Zapaska tushmagan metan gazi. Kraskasi qanaqa aka? Kraska polnisi toza, yili 2000. 2022. 22. 120 mingda yurgan. Puli 12 ming. 12 ming aytilibdi, kelishtirib beringlar. Telefon nomeringiz ayting. 90lik. 90lik. 510 48 48. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Malibu. Qo'y, mana sizlarga Captiva'dan ko'rsatamiz. Captiva 2 ha bu aka. Captiva 2. 3lik motor, yoqilg'i benzinda. Xo'p, diska saka diska, balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Salon kojeni, korobka avtomat audio sistemalar bor. Hammasi. Lariga bor. Avtomashinamizni mana umumiy ko'rinishlari, orqa yuk xonasi. Xo'p, oltita o'rindiq ham hammasi joy-joyiga. Yili 2011-12 aka. Yili 11, yurgan nechta? 150 mingta. Kraskasi? Kraskasi yo'q. Yo'q, puli nech pul so'rayapsiz? Baravar bir pasga. 10 ming dollarga mana beraveramiz. Bek Buxoro kanalidan ko'rib keldim deganlarga. Telefon nomeringizni ayting aka. 94. 94lik. 149. 4-0. Kimga ma'qul kelsa marhamat. Qo'y, mana sizlarga Captiva 1 dan ko'rsatamiz. Captiva 1. Puli nechi pul aka? Pulini aytaylik birinchi. 9.5 kelishtirib beraman. 9.5 ming dollarga Captiva 1. Mana konditsioner 3-chi pozitsiya, metan ham qo'yilgan aka. Mana metan gaz. 4-chi pokoleniya. Diska, saka, diska, balonlari yangi. Assalomu alaykum. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynalar kinopkada. Chixol, o'zini radio chixoli. Korobka avtomat. Luklarigacha bor. Mana. Xo'p. Zadni vid kameralari. Bera metanmi aka? O'sa, tunnelcha ham qilinib tikib bera. Zo'r. Qo'ndiradmi? Har zamon na ochib buni metan balondan xabardor bo'lib turamizda. Xo'p. Aka, yili 2000. Yili 2010. Yurgan nechta? 148 ta. 148 mingta yurgan yo'li. Kraskasichi? Polnoradnoy. Polnoradnoy. Puli nech pul deyapsiz? 9.5 deymiz, kelishtirib beramiz. 9.5 ming dollar aytilish narxi, xudo xolasa. Real olaykim bo'lsa kelishtiraman. 9.5 dan realni oladigan odamga kelishtirib arzon qilib beriladi. Captiva avtomashinamiz. Metanlari bor, 2 ta 65 talik.
kameralar xulas monitorlar ishlaydi. Xarajati yo'qmi shunda? Yo'q, minish kerak. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 745 8608 kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xullas Equinox minaman deganlarga marhamat. Equinox avtomashinamiz 2023-ning oxiri 14 000 km yurgan. O'zining radnoy diskasi, balonlari yangi. Zavodskoy shuma izolyatsiyasi, mana salonlari, kojeni salon, korobka avtomat, monitor. Shu avtomashinadan 14 000 km yurgan. Mana orqa salon qismlari. Aga telefon bo'lyapti. Xo'p, Equinox avtomashinamiz. Mana. Yangi 14 000 da yurgan. Aga yili 23 ha? 23 dekabr. 14 000 da yurgan, kraska toza. Kraska toza. Pulini nechta so'rayapsiz? Shot spravka 32 ming so'raymiz aka. Aha, shot spravka nomer olinmagan bunga. Aha, nomer olinmagan. 14 000, 33 000 so'ralyapti. Kelishtirib beriladi. Siz uchun sizni olib nashlasi kelsa, xudo xolosa 32 mingga qilib beraman. Nasib. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 920 98 98 kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Epica'ni qorasidan so'raganlar diqqatiga, Epica'ni qorasi konditsionerimiz bor. 4-chi pokoleniya metan, motorlari ishlab turibdi, kamchiligi yo'q. Xo'p. Diskasi o'zi radnoy sakal diskasi, balonlari, holatlari zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? 62 ming yurgan. Shu aka yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshi. Mexanika luklik. Mana umumiy ko'rinishi. Propan gazimiz, yukxonalari, cho'nchoy urilgan emas aka. Kamchiligi yo'q, ato. Yo'q. Xarajati ham yo'q. Mayli, o'qiyin. Yangi mashinalar ham yo'q. Aha, xo'p. Bu mashinadan boshqa yana mashinalar bor. Bor, yangi shot spravka, kobaltlar, gentralar, birinchi avtomati ham bor, unisi ham bor. Aha. Qo'shib keyin bitta elektromobil bor. Buvaydi E2. Aha. 23 yil chiqqan, 24 yilda olingan. Oq svet 10 000 ta yurgan, yarim pulini bersinlar, yarmini 1 yilda bersinlar. Mana. Nima? Keyin Malibu bor. Birinchi pozitsiya Malibu. Xo'sh, avtomat korobka. Xo'sh, bir kruk yurgan propan gazda. Ha. U ham bor. Xo'sh, keyin endi boshqa mashinalar ham bor. Boshqa mashinalar ham bor. Kredit bo'ladiganini kreditga chiqarib berishingiz mumkin. Shunday shunday. Naqdga ham bo'ladi. Endi bu Epica'ning yili nechta o'g'i? Bu 12. 12, 62 ming yurgan. Kraskasi toza. Toza. Pulini nechta so'rayapsiz? 8.5. 8.5 so'rayapsiz, kelishtirib berasiz nasib qilsa. Telefon nomeringizni ayting, umumiy qilib o'xshamasiga. 90 718 0026. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat, Epica va boshqa mashinalar.